Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Bugun dunyoda 10 million odamlar boshpanasiz, turli davlatlarda sarson sargardon. Suriya, Iroq va Afg'oniston kabi notinch mamlakatlardan insonlar bosh olib ketmoqda. Xo'sh, ularning taqdiri nima bo'ladi? Bu urushlar qachon tugaydi? Mojarolar ildizi qayerda? Behzod Muhammadiy mavzuni davom ettiradi. Arab bahori yaqin sharqni parchalab tashladi va Suriya urushiga chetdan aralashishga hech kimning xohishi bo'lmadi, deydi Germaniyadagi Marshall jamg'armasi tahlilchisi Ivan Veyvoda. Suriyadagi beqarorlikka qarshi g'arbdan hech kim biror chora ko'rmadi. Shu bois vaziyat yanada yomonlashdi. Brookings institutida Islom dunyosi va AQSh aloqalari loyihasini boshqaruvchi William McCansning aytishicha, javobgarlik faqat g'arb zimmasida emas. Mas'uliyat to'g'ridan-to'g'ri tinch yo'l bilan rejim o'zgarishini xohlagan xalqiga quloq solmagan hukumatlarga tushadi. Keyin qo'shni davlatlar, ayniqsa boy davlatlar ham aybdor. Shundan so'ng xalqaro hamjamiyatning javobgarligi bor. McCansga ko'ra, eng ko'p ayb Islomiy davlat guruhi va Asad rejimida. Veyvoda fikricha, boshida ko'pchilik vaziyat bu darajaga yetishini kutmagan. Boshida shart-sharoit butunlay boshqacha edi. Nima bo'lishidan odamlar bexabar edi. Muammo sababini ko'p narsaga bog'lashingiz mumkin. Lekin bu bugungi muammoni hal qilishga yordam bermaydi. Oson yechim yo'q. McCansning aytishicha, Fors ko'rfazining ayrim davlatlari qochoqlar uchun millionlab dollar ajratishga va'da bergan, ammo hanuz va'dasining ustidan chiqqani yo'q. Qochoqlar orasida radikallar kirib olishi mumkinligi haqida ham xavotirlar yo'q emas. Kelayotgan odamlarning juda katta qismi alg'ov-dalg'ovdan qochyapti. Ular orasiga ekstremistlar kirishga urinmaydi deb hech qachon ayta olmaysiz. Chunki ayrim islomiy davlat jangarlari Yevropaga hujum qilishni maqsad qilgan. Shu yilning o'zida Yevropa ittifoqiga 470 ming qochoq kirib kelgan. Xalqaro migratsiya tashkilotiga ko'ra, ularning 40% ga yaqini Suriyadan. Behzod Muhammadiy, Amerika ovozi uchun. Kundalik yarim soatlik radio dasturimizda xalqaro maydondagi muhim yangiliklarni, Markaziy Osiyodagi dolzarb masalalarni yoritib boramiz. Tahliliy lavhalarimizni tinglashning eng ma'qul yo'li bu saytimizga kirish. Shuningdek, mobil dasturimizni uyali telefoningizga ham o'rnatib olishingiz mumkin. Bu ko'rsatuvimiz esa davom etadi. Amerika ovozi. Televizorda, radioda va internetda. Shuningdek, uyali telefoningizda. O'qing, tinglang va tomosha qiling. So'nggi xabarlar, tezkor, xolis va ishonchli. Video, foto va audio shaklida. Istasangiz, siz ham Amerika ovoziga material yuboring. Dunyo bilan bog'laning. Smartfon, Mac yoki Android. Applikatsiyamizni ishlating. Amerika ovozi barmog'ingiz ostida.